ijtimoiy tarmoqlarda chet elda ishlab chiqarilgan avtomashina qarama qarshi harakatlanib yurganligi aks etgan video lavha tarqaldi samarqand shahar bo'ston saroy ko'chasida o'zi va o'zgalar hayotiga xavf tug'dirib qarama qarshi harakatlangan mazkur transport vositasi va uning haydovchisi yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan ushlandi bugun ushbu haydovchi qilgan ishidan pushaymon ammo endi kech mazkur haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi va tegishli tartibda u jazoga tortildi uzr so'rayman o'sha kuni ish bilan kelayotgandim shoshib oshaning uchun majbur bo'lib qoldik aybimizni tushundik endi bu oqibatini o'ylamabmiz ozgina shoshib turgandik o'shaning uchun majbur bo'lib qoldik haydovchilarga qoidani buzmasdan haydashini so'rab qolamiz qoida buzish hammaning qo'lidan keladi ammo qoidalarni buzmasdan harakatlanish har kimning ham qo'lidan kelmaydi hech ish qo'limizdan kelmagan taqdirda ham jamiyatda yurish turish qoidalarini buzmasak uning rivoji uchun o'z hissamizni qo'shgan bo'lamiz hurmatli haydovchilar yo'l qoidasi umr foydasi ekanligini unutmaylik bu kun chingiz norqulov bahodir shafiyev samarqand